Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun Redmi 10A telefonlari haqida gaplashamiz. Bular byudjetli variantdagi telefonlar hisoblanadi. Ya'ni kameralari 13 megapiksel asosiy kamera, 5 megapiksel selfie kamera va telefonimiz 5000 amperlik akkumulyator bilan jihozlangan. Va o'zining telefonning ichki protsessorlari esa Helio G25 protsessorlar bilan jihozlangan. Bu to'g'ri igravo yoki video kontentni ishlovchilar uchun emas, lekin kundalik ehtiyoj uchun ishlatishga juda ham zo'r telefon. Ya'ni quvvati kundalik ehtiyojda ishlataman siz 2 kungacha ham yetib berish imkoniga ega. Va o'zining ichida original 10 wattlik quvvatlagichlari ham va ustki g'iloflari ham chiqadi. Ushbu telefonimizni muddatlik to'lovga zamon muddatlik savdo magazinlaridan xarid qilishingiz mumkin. Bizda nafaqat eng qimmatlari, balki mana shunday byudjetli variant telefonlari ham mavjud.